Құрматлы телетомашабинлер, бүгін пайтақтымыздағы Ташкент Сити құдудырағы Конгресс Холл мәжмуасыда Өзбекстан Республикасының давлат тілі хақыдағы қануыны қабыл қылынғанының 30 елігі мұнасабаты білен тантанали байрам тадбіры болып өтті. Онда Өзбекстан Республикасы президенті Шавкет Мирзияев іштірак етті ва нұтық сөзлады. Қазір, мазкур байрам тадбірден тайорланған махсус көрсатуымызны етібарыңызге хавала етеміз. Құрматлы ханымлар ва жанаблар, құтлуқ санаге бағышланген тантанали анжуманге Өзбекстан Республикасы президенті Мұхтарам Шавкет Мироманович Мирзияев жанабы алилары ташриф бұйырдылар. Assalomu alaykum, muhtaram yurtdoshlar, aziz do'stlar. Avvalambor, mana shu quvonchli ayyomda barchangizni azim poytaxtimizning markazida barpo etilgan, kuni kecha ishga tushirilgan muhtasham va ulug'vor koshonada xush kayfiyatda ko'rib, qutlab turganimdan g'oyat baxtiyorman. Siz azizlarni sizlarning timsolingizda butun xalqimizni tarixiy sana o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganining 30 yilligi bilan samimiy muborakbod etaman. Ma'lumki, O'zbekistonning zamonaviy qiyofasini yaqqol namoyon etadigan yangi bino va imoratlar bugun barcha shahar va viloyatlarimizda ko'plab qad ko'tarmoqda. Albatta, ularning orasida Tashkent City ishbilarmonlik markazi alohida ajralib turadi. Guvoh bo'lib turganingizdek, Tashkent City markazi o'zining me'moriy qiyofasida shaharsozlik san'atining eng so'nggi yutuqlarini arxitektura, muhandislik va dizaynerlik borasidagi noyob va ulkan salohiyatni yaqqol mujassam etadi. Maydoni 80 gektardan iborat ushbu markazni qurishdan asosiy maqsad zamonaviy aqlli shahar barpo etish. Xalqaro, xorijiy va mahalliy bank, moliya tuzilmalari va investorlar uchun jonajon vatanimiz va birinchi navbatda go'zal poytaxtimiz jozibadorligini oshirishdan iboratdir. Biz O'zbekiston taraqqiyotini yangi bosqichga ko'tarish maqsadida ishlab chiqilgan harakatlar strategiyasini ishchil amalga oshirayotganimizdan xalqimiz va xalqaro hamjamiyat yaxshi xabardor. Toshkent City markazini barpo etish g'oyasi ham aynan o'sha strategiya bilan bir paytda tug'ilgan edi. O'zbekiston tajribasida birinchi bo'lgan shunday katta miqyosdagi va noyob loyihani amalga oshirish uchun ko'p narsani yangidan o'rganishimiz tinimsiz izlanishga to'g'ri keldi. Qurilish maydoni 1 million 600 ming kvadrat metrga teng bo'lib, buning 30%ini uy-joylar, 30%ini ofislar uchun binolar, yana 30%ini savdo majmualari va 10%ini mehmonxonalar fondi tashkil etadi. Barchangiz ko'rib turibsiz, bugun bu hududda ulkan bunyodkorlik ishlari jadal davom etmoqda. Nasib etsa, 2021 yilda qurilishlar to'liq yakunlanib, ushbu markaz xalqimizga va poytaxtimiz mehmonlariga xizmat qilishni boshlaydi. Qisqacha aytganda, Tashkent City markazi O'zbekistonda qurilish va arxitektura sohasida taraqqiyotning yangi davri boshlangani, bu sohada biz ko'p narsaga qodir ekanimizni ko'rsatadi desak, ayni haqiqat bo'ladi. Hozirgi vaqtda O'zbekiston o'zining ochiq va konstruktiv siyosati bilan mintaqamizdagi yirik siyosiy, iqtisodiy va madaniy markazga aylanib bormoqda. Jahondagi nufuzli xalqaro tashkilot va tuzilmalar,
moliyaviy institutlar, ishbilarmon doiralar tomonidan O'zbekistonda qator tadbirlar, anjuman va uchrashuvlar o'tkazilmoqda. Tabiiyki, kelgusida bu jarayonlar yanada kuchayadi. O'zbekiston yana ko'plab yirik xalqaro sammitlar, forum va simpozimlarga mezbonlik qiladi. Shu ma'noda ushbu muhtasham majmua nafaqat davlatimiz, balki xalqaro ahamiyatiga ega bo'lgan yangi g'oya va tashabbuslar tug'iladigan muhim tarixiy hujjatlar qabul qilinadigan maskanga aylanadi deb ishonamiz. Fursatdan foydalanib, mana shunday muazzam saroyning bunyodkorlariga, mohir me'mor va loyihachilarga, ishchi muhandislarga, chet ellik mutaxassislarga, barcha ishtirokchilarga o'z nomimdan, xalqimiz nomidan chuqur minnatdorchilik bildiraman. Hurmatli do'stlar, mamlakatimizda yaratilayotgan yangi tarix, yangi taraqqiyot davrining xalqimiz bunyodkorlik salohiyatining amaliy ifodasi bo'lmish mana shu betakror majmuada birinchi bo'lib ona tilimizga, davlat tiliga bag'ishlangan tantanali marosimni o'tkazayotganimiz bejiz emas albatta. Bugun ushbu muhtasham majmuaga dastlabki aziz mehmonlar sifatida qadam qo'ygan siz hurmatli yurtdoshlarimizni, muhtaram faxrilarimizni, ona tilimizning jonkuyari bo'lgan ziyolilarimizni, deputat va senatorlarimiz, faol yoshlarimiz, diplomatik korpus vakillarini chin qalbimdan tabriklash menga katta mamnuniyat bag'ishlaydi. Bu muazzam koshona barchangizga, butun xalqimizga muborak bo'lsin. Xush kelibsiz aziz do'stlar. Qadrli vatandoshlar, dunyodagi qadimiy va boy tillardan biri bo'lgan o'zbek tili xalqimiz uchun milliy o'zligimiz va mustaqil davlatchilik timsoli, bebaho ma'naviy boylik, buyuk qadriyatdir. Kimda kim o'zbek tilining bor latofatini, jozibasi va ta'sir kuchini, cheksiz imkoniyatlarini his qilmoqchi bo'lsa, munis onalarimizning allalarini, ming yillik dostonlarimizni, o'lmas maqomlarimizni eshitsin. Baxshi va hofizlarimizning sehrli qo'shiqlariga quloq tutsin. Turkiy tillarning katta oilasiga mansub bo'lgan o'zbek tilining tarixi, xalqimizning ko'p asrlik kechmishi, uning orzu-intilishlari, dardu armonlari, zafarlari va g'alabalari bilan chambarchas bog'liqdir. Ajdodlarimiz, ota-bobolarimiz aynan ona tilimiz orqali jahonga o'z so'zini aytib kelganlar. Shu tilda buyuk madaniyat namunalarini, ulkan ilmiy kashfiyotlar, badiiy durdonalar yaratganlar. O'tmishda ulkamizni bosib olgan turli yovuz kuchlar bizni avvalo o'z tilimizdan, tariximiz va madaniyatimizdan, dini diyonatimizdan judo qilishga qayta-qayta urindilar. Ular el yurtimiz boshiga qanday azob uqubatlar, kulfat va musibatlar solgani tarixdan yaxshi ma'lum. Ammo jasur va matonatli xalqimiz har qanday og'ir sinovlarda ham o'z ozodligi va istiqloli uchun mardona kurashdi. Bu yo'lda behisob qurbonlar berdi. Har qanday zulm va zo'ravonlikka qaramasdan o'z ona tilini, milliy g'ururini saqlab qoldi. Nafaqat saqlab qoldi, balki uni har tomonlama rivojlantirib, bugungi avlodlarga bezavol yetkazib berdi. Bu borada ma'naviy jasorat va fidoilik ko'rsatgan buyuk arboblarimiz, adib va olimlarimiz, ulamolarimiz, ulug' san'atkorlarimiz xotirasini bugun hurmat va ehtirom bilan yod etamiz. Ushbu qutlug' ayyomni bayram qilar ekanmiz. Avvalo 1989 yil 21 oktyabr sanasini, davlat tili haqidagi qonun qabul qilingan kunni eslamasligimiz mumkin emas. Yurtimizda mustabid tuzum hali o'z hukmini o'tkazib turgan g'oyat og'ir sharoitda,
xalqimizning taqdiri va kelajagini hal qiladigan bu qonunni qabul qilish biz uchun oson kechmagan edi. Qonun loyihasi 2 marta umumxalq muhokamasiga qo'yilgan edi. Uning atrofida qanday qizg'in bahs va tortishuvlar bo'lib o'tganini o'ylaymanki, ko'pchilik yurtdoshlarimiz juda yaxshi eslaydi. Shaxsan men ham o'shanda bu tarixiy jarayonlarning bevosita guvohi va ishtirokchisi bo'lganman. Bu muhim hujjatning qabul qilinishida fidoyi va vatanparvar ziyolilarimiz, keng jamoatchilikning qattiq shijoati hamda birinchi prezidentimiz muhtaram Islom Abdug'aniyevich Karimovning siyosiy irodasi katta o'rin tutdi. O'zbek tili davlat tili sifatida xalqimizni birlashtiradigan, jamiyatimizni ulug' maqsadlar sari safarbar etadigan qudratli kuch bo'lib maydonga chiqdi. Ayni vaqtda O'zbekistonning davlat mustaqilligi sari qo'yilgan birinchi dadil qadam edi. Bu qonun xalqimizning o'z taqdirini o'zi belgilash yo'lidagi azmu qarorining yorqin namoyoni bo'ldi. Oradan 2 yil o'tib, O'zbekiston Respublikasining davlat mustaqilligi aynan ona tilimizda jahonga e'lon qilindi. Mamlakatimizning asosiy qonuni Konstitutsiyamizning o'zbek tilida yaratilishi uning nufuzini yanada yuksaltirdi. Yurtimiz bo'ylab va xalqaro maydonlarda ona tilimizda yangrayotgan davlat madhiyasi ham qalbimizda vatan tuyg'usini jo'sh urdiradi. O'zbek tili o'tgan yillar davomida mamlakatimizdagi 100dan ortiq millat va elat vakillarini o'zaro bog'laydigan mehr-oqibat tiliga aylandi. Bundan 5 asr muqaddam Hazrat Alisher Navoiy shu ma'noda turk nazmida chu tortib men alam ayladim ul mamlakatni yakqalam deb yozgan edilar. Ya'ni ul zot ona tili bayrog'ini baland ko'tarib butun el ulusni yurtlarni shu bayroq ostida birlashtirdim deb iftixor qilganlar. Barchamizga yaxshi ayon, ona tili millat ma'naviyatining mustahkam poydevoridir. Ulug' ma'rifatparvar bobomiz Abdulla Avloniy ta'kidlaganlardek, har bir millatning dunyoda borligini ko'rsatadigan oynai hayoti bu uning milliy tili va adabiyotidir. Shu ma'noda dunyo hamjamiyatdan munosib o'rin egallashni maqsad qilib qo'ygan har qanday davlat avvalo o'z xalqining milliy tili va madaniyatini asrab avaylashga, rivojlantirishga intiladi. Mustaqillik yillarida ona tilimizni tom ma'noda davlat tiliga aylantirish yo'lida katta chora-tadbirlar amalga oshirildi. Shu o'rinda bir fikrga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Hozirgi kunda yer yuzida 7000 dan ziyod til mavjud bo'lsa, ularning faqat 200 ga yaqini davlat tili maqomiga ega. Shu nuqtai nazardan qaraganda o'zbek tiliga davlat tili maqomini taqdim etgan mazkur qonunning xalqimiz hayotidagi ahamiyati va o'rni beqiyosdir. Bu tarixiy voqeadan so'ng lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosini joriy etish haqida yana bir muhim qonun qabul qilindi. Hurmatli vatandoshlar, bugun jonajon O'zbekistonimiz milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari degan ustuvor g'oya asosida o'z taraqqiyotining yangi bosqichiga dadil qadam qo'ymoqda. Barcha sohalar bilan birga davlat tilining jamiyatdagi o'rni va nufuzini oshirish bo'yicha keng ko'lamli ishlar qilinmoqda. Hozirgi kunda o'zbek tili davlat tili sifatida siyosiy, huquqiy, iqtisodiy, ijtimoiy, ma'naviy, ma'rifiy hayotimizda faol qo'llanmoqda, xalqaro minbarlardan baralla yangramoqda. Davlatimiz tomonidan ma'naviy hayotimizning yanada rivojlantirish, jumladan ta'lim, tarbiya ishlarini zamon talablari asosida tashkil etish, madaniyat, san'at va adabiyot sohalarini takomillashtirish, kitobxonlik madaniyatini oshirish bo'yicha qabul qilingan o'nlab farmon va qarorlar o'zbek tili ravnaqiga bevosita xizmat qilmoqda. Bu haqda gapirganda keyingi yillarda ona tilimizda faoliyat yuritadigan yuzlab bog'chalar, maktablar, oliy o'quv yurtlari, yangi gazeta va jurnallar,
teleradio kanallar, nashriyotlar, madaniy ma'rifiy muassasalar, kutubxonalar tashkil etilayotganini qayd etish lozim. Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universitetining faoliyati yo'lga qo'yildi. Bu yerda folklorshunoslik, dialektologiya, turkologiya, matnshunoslik kabi yo'nalishlar ochildi. Bu borada yangi o'quv dasturlari yaratilayotgani, darslik va qo'llanmalar, risola va monografiyalar nashr etilayotgani, ilmiy anjumanlar, ommaviy axborot vositalarida o'zbek tilining buguni va istiqboli haqida amaliy taklif va tashabbuslar bildirayotgani g'oyat muhim ahamiyatga ega. Xabaringiz bor, azim poytaxtimiz markazida milliy bog' hududida Adiblar xiyoboni bunyod qilinmoqda. Bu go'zal maskanda barpo etilayotgan yodgorlik majmualari adabiyotimizning buyuk namoyandalari, o'zbek tilining chinakam jonkuyarlari xotirasiga bag'ishlangani ayniqsa e'tiborlidir. Ona tilimiz va milliy adabiyotimizni ulug'lash, uning boy xazinasini, tarovati va nafosatini yosh avlodimizga yetkazish maqsadida yurtimizda atoqli shoir va adiblarimiz nomlaridagi ijod maktablarini tashkil etdik. Muhammad Rizo Ogahi, Ibrat Domla, Abdulla Qodiriy, Hamid Olimjon va Zulfiya, Ibrohim Yusupov, Abdulla Oripov, Erkin Vohidov, Halima Xudoyberdiyeva, Muhammad Yusuf nomidagi ijod maktablarida eng avvalo o'zbek tili va adabiyotini, badiiy ijod sirlarini chuqur o'rganish uchun barcha sharoitlar yaratilmoqda. Hozirgi vaqtda jahon miqyosida o'zbek tilida gapiradigan odamlar soni 50 millionga yaqinlashib qoldi. Bu uning dunyodagi yirik tillardan biriga aylanib borayotganidan dalolat beradi. Bugungi kunda xalqaro maydonda obro'-e'tibori tobora yuksalib borayotgan O'zbekistonimizni dunyoga tarannum etishda ona tilimiz ham katta hissa qo'shmoqda. O'zbek tili Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya, Germaniya, Fransiya, Rossiya, Ukraina, Xitoy, Yaponiya, Janubiy Koreya, Hindiston, Turkiya, Afg'oniston, Ozarbayjon, Tojikiston, Qozog'iston, Turkmaniston, Qirg'iz Respublikasi kabi davlatlarning 60 ga yaqin universitetlari va 100 dan ziyod maktablarida o'rganilmoqda. O'zbek tili va adabiyoti bo'yicha ilmiy ishlar olib borayotgan chet ellik olim va tadqiqotchilar soni yil sayin ko'paymoqda. Shu borada mamlakatimizning xorijdagi elchixonalari va diplomatik vakolatxonalari qoshida o'zbek tilining do'stlari klublari tashkil etilayotganini biz har tomonlama qo'llab-quvvatlaymiz. Fursatdan foydalanib, bugungi quvonchimizga sherik bo'layotgan muhtaram elchilarga, xalqaro tashkilotlar vakillariga, ularning yurtlarida o'zbek tiliga ko'rsatilayotgan hurmat va e'tibor uchun tashakkur izhor etaman. Ayniqsa O'zbekistondagi xizmat faoliyati davomida ko'p elchilar, xalqaro tashkilotlar vakillari o'zbek tilini o'rganib, faol muloqot qilayotgan hurmatli xorijiy diplomatlarga alohida rahmat va minnatdorchilik bildirmoqchiman. Oynai jahonda ko'ryapsizlar, xorijiy davlatlarda mana shu bizni bayramimizga qo'shilib ko'p joylarda mana shu o'zbek tilimizga bo'lgan munosabatni ko'rsatyapti. Elchilarimiz o'zbek tilida bizni tabriklayapti. Albatta, bu elimizga, xalqimizga, O'zbekistonimizga katta hurmat. Yana bir marta ularga katta rahmat deyman.
Muhtaram anjuman ishtirokchilari, sizlarga yaxshi ma'lum, yaqinda O'zbekiston Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashiga a'zo bo'ldi. Bu o'z navbatida nafaqat o'zaro iqtisodiy hamkorlikni kuchaytirishga, balki turkiy tillar, jumladan o'zbek tilining xalqaro maqomini yuksaltirishga xizmat qiladi. Kengash sammitida bildirilgan tashabbuslarimiz, xususan qardosh xalqlar adabiyotining eng sara namunalari mujassam bo'lgan 100 jildlik Turkiy adabiyot xazinasi kitoblar turkumini a'zo davlatlarning ona tillarida nashr etish taklifimiz ijobiy qabul qilindi. Aziz do'stlar, davlat tilini rivojlantirishga qaratilgan ishlarimizning mantiqiy davomi sifatida bugun mamlakatimizda yana bir muhim qadam qo'ydik. Men bugun o'zbek tilining davlat tili sifatidagi nufuzi va mavqeini tubdan oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonga imzo chekdim. Endi shu farmonga binoan davlat tili haqidagi qonun qabul qilingan kunning ulkan tarixiy o'rni va ahamiyatdan kelib chiqqan holda 21 oktyabr sanasi yurtimizda o'zbek tili bayrami kuni deb belgilandi. O'ylaymanki, o'zbek tili bayramining mamlakatimiz va xalqaro miqyosda keng nishonlanishi xalqimizning milliy ruhi va g'ururini yuksaltirish bilan birga davlat tilini hayotimizda to'laqonli joriy etishga xizmat qiladi. Ushbu farmonda ona tilimizning kelgusi taraqqiyotiga oid ko'plab masalalar qatorida Vazirlar Mahkamasida davlat tilini rivojlantirish bo'yicha alohida tuzilma tashkil etilganini ham sizlarga ma'lum qilmoqchiman. Bu tuzilma davlat tili to'g'risidagi qonun hujjatlariga amal qilinishini, sohaga oid muammolarni tahlil qilib, bu borada yagona davlat siyosatini amalga oshirilishini ta'minlaydi. Ayni paytda dunyoda ilm, fan va texnologiyalar shiddat bilan rivojlanib, mamlakatimizning xalqaro hamkorlik aloqalari tobora kengaymoqda. Natijada hayotimizga chetdan ko'plab yangi tushuncha, so'z va iboralar kirib kelmoqda. Globallashuv sharoitida milliy tilimizning sofligini saqlash, uning lug'at boyligini oshirish, turli sohalarda zamonaviy atamalarning o'zbekcha muqobilini yaratish, ularning bir xil qo'llanishini ta'minlash dolzarb vazifa bo'lib turibdi. To'g'risini aytish kerak, bu masalada ham oqsoqligimiz bor edi. Shu munosabat bilan farmonda yangi so'z va atamalarni rasmiy iste'molga kiritish borasidagi ishlarni tartibga soladigan atamalar komissiyasini tuzish masalasini ham nazarda tutdik. Ona tilimiz milliy ma'naviyatimizning bitmas tuganmas bulog'idir. Shunday ekan, unga munosib hurmat va ehtirom ko'rsatish barchamizning nafaqat vazifamiz, balki muqaddas insoniy burchimizdir. Davlat tiliga bo'lgan doimiy e'tibor va g'amxo'rlik mamlakatimizda bundan buyon ham ishchil davom ettiriladi. Qadrli yurtdoshlar, ma'lumki vatanimiz necha yuz yillar mobaynida buyuk sivilizatsiya va madaniyat markazlaridan biri bo'lgan. Qadimdan diyorimizda xalqimiz bilan birga turli millat vakillari yelkadosh,
ahil va hamjihat bo'lib, tinch va osoyishta muhitda yashab keladilar. O'z tilini hurmat qilgan ma'rifatli el boshqalarning ona tiliga ham chuqur hurmat bilan qaraydi. O'zbekistondagi bag'ri kenglik siyosati tufayli hozirda yurtimizda yagona oila bo'lib yashayotgan 130 dan ziyod millat va elat vakillariga o'z ona tili, urf-odat va qadriyatlarni rivojlantirish uchun hamma shart-sharoitlar yaratilmoqda. Toshkent shahri va joylarda faoliyat ko'rsatayotgan 140 ga yaqin milliy madaniy markazlar aynan shu maqsadga xizmat qilmoqda. Mamlakatimizda ta'lim tarbiya muassasalari va ommaviy axborot vositalari o'zbek tili bilan birga qoraqalpoq, rus, qozoq, qirg'iz, tojik, turkman tillarida faoliyat olib borayotgani xalqaro jamoatchilik tomonidan ijobiy hodisa sifatida e'tirof etilmoqda. Dono xalqimiz til bilgan el biladi deydi. Bu borada buyuk bobolarimiz ibrat va namuna ko'rsatganlar. Masalan, Musa Xorazmiy, Abu Rayhon Biruni, Abu Ali ibn Sino, Imom Buxoriy, Ahmad Farg'oni, Mahmud Zamaxshari, Alisher Navoiy kabi ulug' ajdodlarimiz o'nlab tillarni puxta bilganliklari uchun ham jahoniy ilm-fanning yuksak cho'qqilarini zabt etganlar. Hozirgi paytda yurtimizdagi ta'lim maskanlarida ingliz, rus, nemis, fransuz, ispan, italyan, arab, fors, turk, xitoy, yapon, koreys, hind va urdu tillari chuqur o'qitilayotgani bu an'analar davom etayotganining yorqin ifodasidir. Biz yoshlarimizning jahon tillarini egallashga bo'lgan ulkan qiziqish va intilishlarini har doim qo'llab-quvvatlaymiz. Men bugun aziz bolalarimizga murojaat qilib, ulug' alloma 20-chi asr boshida 6 tilli o'zbek, arab, fors, hind, turk va rus tillarida lug'at tuzgan ibrat domlaning mana bu hikmatli so'zlarini eslatmoqchiman. Bizning yoshlar albatta boshqa tilni bilishi uchun sa'y harakat qilsinlar. Lekin avvalo o'z ona tilini ko'zlariga to'tiyo qilib ehtirom ko'rsatsinlar. Zero o'z tiliga sadoqat bu vataniy ishdir. O'ylaymanki, bu so'zlarga ortiqcha izohning hojati yo'q. Hurmatli anjuman qatnashchilari, ona tilimizning davlat va jamiyat hayotidagi ta'siri va mavqeini yanada oshirish bo'yicha oldimizda o'ta muhim va dolzarb vazifalar turibdi. Avvalo bundan 30 yil muqaddam qabul qilingan davlat tili haqidagi qonunni bugungi kun talablari nuqtai nazaridan har tomonlama chuqur tahlil qilib takomillashtirishga ehtiyoj sezilmoqda. Ziyolilar, olimlar xalqimizdan bizga kelib tushayotgan talablardan kelib chiqib, albatta buni ko'rib chiqayotgan vaqt soat keldi. Yana bir muhim vazifa fundamental tadqiqotlar. Zamonaviy axborot va kommunikatsiya texnologiyalari, sanoat, bank, moliya tizimi, yurisprudensiya, diplomatiya, harbiy ish, tibbiyot va boshqa tarmoqlarda davlat tilini to'laqonli qo'llash bilan bog'liq. O'zbek tilining qo'llanish doirasini kengaytirish, mamlakatimizda yashayotgan turli millatlarga mansub vatandoshlarimizning davlat tilini o'rganishlari uchun tegishli sharoit yaratib berish, yurtimizda va xorijda o'zbek tilini o'rgatadigan o'quv markazlarini ko'paytirishimiz zarur. Shu maqsadda yangi darsliklar, qiyosiy va turli sohalarga oid lug'atlar, ish yuritish va so'zlashuv qo'llanmalari nashr etish, lotin imlosidagi o'zbek yozuvini takomillashtirish, bu tizimga to'liq o'tish bo'yicha hali ko'p ish qilishimiz kerak. Shuningdek, o'zbek tilining o'ziga xos xususiyatlari,
shevalari, tarixiy taraqqiyoti, uning istiqboli bilan bog'liq ilmiy tadqiqotlar samarasini oshirish, kadrlar tayyorlash sifatini tubdan yaxshilashga erishmog'imiz lozim. Bu ishlar uchun moliyaviy resurslar va mablag'larni aslo ayamasligimiz kerak. O'zining bebaho asarlari bilan ona tilimizning qadrini va qaddini tiklagan buyuk mutafakkir ajdodimiz Alisher Navoiy hayoti va ijodining mukammal ensiklopediyasini yaratish ham oldimizda turgan dolzarb vazifalardan biridir. Ayni paytda aholi, ayniqsa yoshlarimiz bugun ma'lumotlarni asosan internet va ijtimoiy tarmoqlardan olmoqda. Ona tilimizni jozibali va qiziqarli taqdim etish, buning uchun o'zbek tilining kompyuter dasturlarini, onlayn darsliklar, elektron lug'atlarini yaratishimiz kerak. Internet imkoniyatlaridan to'liq foydalanib, o'zbek tilini keng targ'ib etish bo'yicha ishlarimizni kuchaytirishimiz lozim. Davlat tili masalasi milliy g'oyamizning asosiy tamoyillaridan biri bo'lishi kerak. Yosh avlod qalbiga ona tilimizni bolalikdan singdirish maqsadida ta'limning barcha bosqichlarida o'zbek tilini zamonaviy va innovatsion texnologiyalar asosida mukammal o'rgatishga alohida e'tibor qaratishimiz lozim. Toki bolalarimiz o'zbek tilida ravon o'qiydigan, ravon yozadigan va teran fikrlaydigan insonlar bo'lib yetishsinlar. Jamiyatimizda til bilan bog'liq eng ko'p muhokama qilinayotgan haqli e'tirozlarga sabab bo'layotgan mavzu bu joy nomlarini belgilash masalasi desak, bu albatta hammamizga ayon. Juda ko'p taklif va juda katta e'tirozlar bu masala bo'yicha kelib tushayapti. Buni hammamiz bilamiz. Ming afsus, bu narsaga e'tiborimiz juda kam desak, bu ham adolatdan bo'lardi. Afsuski, jamoat joylarida, ko'chalarda, binolar peshtoqida toponimik belgilar, turli lavha va reklamalar ko'pincha xorijiy tillarda, ma'naviyatimizga yot mazmun va shakllarda aks ettirilmoqda. Bu davlat tili talablariga, milliy madaniyat va qadriyatlarimizga bepisandligidan umumiy savodxonlik darajasi esa tushib ketayotganidan dalolat beradi. Shu munosabat bilan Vazirlar Mahkamasi Atamalar komissiyasi bilan birgalikda ushbu masalani keng jamoatchilik ishtirokida jiddiy o'rganib tartibga solishi zarur. Chunki ijtimoiy obyektlarga nom berish bu shunchaki shaxsiy yoki xususiy ish emas. Bu barchamizning vatanparvarlik va ma'naviy saviyamizni yaqqol ko'rsatadigan o'ziga xos mezondir. Buni hech kim hech qachon unutmasligi kerak. Biz xalqimizning taqdiri, ertangi kuni haqida o'ylar ekan biz eng avvalo millatimizning asl fazilatlarini, go'zal urf-odatlarimiz, betakror san'atimiz va adabiyotimizni, ona tilimizni ko'z qorachig'iday saqlashimiz zarur. Muxtasar aytganda, har birimiz davlat tiliga bo'lgan e'tiborni mustaqillikka bo'lgan e'tibor deb, davlat tiliga ehtirom va sadoqatni, ona vatanga ehtirom va sadoqat deb bilishimiz, shunday qarashni hayotimiz qoidasiga aylantirishimiz zarur. Bu olijanob harakatni barchamiz o'zimizdan, o'z oilamiz va jamoamizdan boshlashimiz. Mana shuni hech qachon hech qaysimiz unutmashimiz kerak. O'zimizdan boshlashimiz kerak. Muhit yaratishimiz kerak. Elimizda, vatanimizda, mamlakatimizda agar shu muhitni yaratolsak, bugungi aytgan, sizlar qo'llagan masalalar albatta amalga oshadi. Hammamiz bugungi gaplardan to'g'ri xulosa qilamiz deb men ishonaman. Ona tilimizga, urf-odat va qadriyatlarimizga hurmat, vatanga mehrimizni amaliy faoliyatda namoyon etishimiz kerak. Muhtaram vatandoshlar, sizlarni va butun xalqimizni o'zbek tili bayrami bilan yana bir bor chin qalbimdan tabriklayman.
barchangizga sihat salomatlik, oilalaringizga fayzu baraka, baxtu saodat tilayman. O'zbek tili, ona tilimiz nufuzi, obro'y e'tibori yanada ziyoda bo'lsin. Shunday bebaho boylik sohibi bo'lgan, uni hamisha asrab avaylab kelayotgan aziz xalqimiz omon bo'lsin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.